Do'ppi soqol taqvoni belgisi emas degan gapimga javob beraman. Nechta soqolli mashina kerak? 300 tagacha topib beraman. Men savdogar odamman. O'zi 1000 ta ham bor, 300 taga javobli. Nechta mashina hoji kerak? Uni 500 tagacha topib beraman. Lekin hajga bormagan, misol, ish yuzasidan soqol qo'ymagan, lekin birovning haqqini yemaydi, g'iybat qilmaydi, namoz cho'tki payt o'z joyida, birovni keliniga, xotiniga go'laymaydi, kibr qilmaydi, kazyo'lik, chaqimchilik qilmaydi, birovning haqqini yemaydi. Mana shu taqvo. Bu gapimga ham javob beraman. Chunki gapiga javob berish kerak-ku, to'g'rimi? Men javob beraman. Shuning uchun zapisiga juda qattiq turaman men. Kamerachilar, "Ey, keling, zapis qiling" deyman. Yo'q bo'lsa mana telefon, bir emas, ikkita olib yuraman men. Bittasi internet tarmog'imga, bittasi alo aloga. Menga ikkita kerak telefon. Bo'lib ham zo'ri kerak. Ijtimoiy tarmoqqa bizga zo'r качественный texnikalar kerak bizga. Mabodo qanaqa telefon olib beraykin deyotganlar bo'lsa, deyman-da. Razmerim 43 ayol deydi-yu. Hazil qilib aytib olamiz, chin gaplar. Sog' bo'linglar. Xonakalarimiz Qur'on o'qib berishsa, keyin Hoji bobo duo qilib berasiz.